Assalomu alaykum akalar, mana keyingi partiyamizdan Qirg'izistonda Bishkek shahridan kelgan Arashan bo'g'oz qo'ylarimiz kelgan akalar. Mana holatlarga o'zlaring e'tibor beringlar, vash cho'tka o'ta chiroyli, go'zal narsalar. Narxi ham qulay. Xudo xolasa telefon qilgan odamni ishi bitadi. Dostavkalarimiz bor. Bo'g'oz qo'ylarimiz soni ikkita emas, 40 ta oshiq bo'g'oz bor shunaqa qo'ydan. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Obrazetsga ikkitasini men video syomka qilib sizlarga tashlayapman. O'ta sifatli qo'ylar.